الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم أهل الإسلام، عزيز مؤمن مسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كحمد بسن يرتكن ربمز كشكران لرمز بسن. Mana Rajabni juma kunlari bu boshimizga yog'yotgan qorlar, yomg'irlar el yurtni rizqiga sabab bo'lsin. Buni g'ayf deb atabdi. G'ayf. G'ayf degani yordam degani, ko'mak degani. Sizni bizni bandalarini mahluqotlar, mavjudotlar, nabototlar, hasharotlar, jumodotlar, hammalari bu g'ayf Allohning rahmati bo'lib o tağlar üstüge çüşer imiş. Tağlardan irmağlar hasıl bolar imiş. İrmağlar deryağlarge koşular imiş. O deryağlardan çorvağlar öt ölerler şularını katardı. Dik kançiliksiz biz insaniyet. Ey Allah'ım, bu yağyetken nametlerin başımızga gayf bolup yardan bolup kesin. İlla balayı afet bolmasın. Görmeyebsiz mi dengiz ortada bo'layotgan işlerini? Avrupa'da keçiyotgan vaziyetlerini? Rusya'daki soğuklarını? Ve braderler, Allah'ım tebarek ve ta'ala eğer soğutup koysa istiguchi var mı? Soğutup koysa istiguchi var mı? Kaysi maslama onu iste aladı. Uylep korin ehir. Ey Allah'ım, kolumuzdan kelmeydigen halat bilen sinema bizni. Allah'ın beriyetken nametlerine şükür keltirip yaşasını berçemizge nasip etkin Hazret Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavat ve salamlarımız olsun. Muhterem azizler, bugün dinimizde sağlam durmuş tarzıge itibar degen bir kereylik dal zerb mavzulardan birini yübergenler. Bu ulemanı karab dursanız, xususan O'zbekiston musulmonlar diniy idorasida birodarlar, olimlar, ulamolar o'tiradi. Obdon tahlil bo'ladi mo'min musulmonning hayoti qani? Mo'minga musulmonga nima kerak o'zi? Nima zarur o'zi? Mana shu narsalarni ulamo payqab sizga bizga bu narsalarni yuboradilar. Ey birodarlar, bir narsani payqash, bir narsani bilish, sezib turish, bir narsa haqida fikr, ma'lumot hosil qilish ham Allah'ın uluğ inayetidir. Allah'ın bu ulemalarını, Allah'ın dünyasını, ahiretini abad etkin. Muhterem cemaat, İslam dini insanını aziz ve mükerrem zat sıfatı da uluğlegeni, hem de insan hayatının ruhi ve manevi cihetinden kamillike yetişge katta itibar bergeni hammamızga malum. İnsanda birinci ruh mavcud ekanligi, cisim mavcud ekanligi, mana shu narsalarni yuzaga chiqargan, insoniyatga ta'lim bergan dinimiz bo'ladi. O'zi insonda ruh bormi, yo'qmi deb ko'p ham tortishuvlar bo'lgan ekan. Odam o'lgandan keyin o'lding, o'chding, ketding. Yo'q. Hakimlar aytadi, hakim degani faylasuf degan. O'sha zamonning odamlari. Bu haqida Arastu'nun fikirleri var, Aristotel'de. Aflatun'un fikirleri var, Plutoni'nin. Yani bir kança hakimlerinin fikri var, braderler. Kıskak ve itemiz. Adamdaki ruhunun mevcutluğu haqida. İmam Al-Bukhari Hazretlerini Al-Adab Al-Mufrat eserlerinden Bismillahirrahmanirrahim الأرواح جنود مجندة فما تعارف منها أتلف فما تناكر منها اختلف. بولد شنو هذا؟ دنياك كيان فيلسوف حكيم باركي. إندي كلا ديجان فيلسوف ياكي حكيم لر باركي. هم مسكي طلق جواب بوجن بهاديسته. حضرت پیغمبرمز رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مرحمت ایتادلر
Arvohlar safarbar etilgan lashkar kabidirlar, bir-birlarini taniganlari ulfat bo'ladilar, chiqishmaganlari janjal qiladilar. Arvohlar safarbar etilgan lashkar kabidirlar, bir-birini taniganlari ulfat bo'ladilar, chiqishmagani janjal qiladilar. İkkita ma'nosi bor, birinchi ma'nosini aytamiz. Mavzudan chekka chiqolmaymiz. Biz bette ruhunu bor ekanligini ifoda qilib o'tishimiz kerak edi. Shuning uchun gapiryapmiz. Sharhi. Allohu taboraka va taolo butun olamlarni mavjudot mahluqotlarni yaratishdan ilgari ularning ruhini yaratgan ekanligi haqida Qur'oni Karimda oyat bor. Undagi ma'nolar, qisqa mazmunlar. Allohu taboraka va taolo butun olamdagi ruhlarni, arvohlarni yaratib o'zini arz etdi, o'zini ko'rsatdi, dedi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Alastu bi rabbikum qalu bala. Sizlarni Rabbingiz emasmanmi? Sizlarni men yaratmadimmi? Allohum shundoq o'zini arz namoyish etsa, arvohlardan javob keldi. Qalu bala. Ore, xuddi shundoq Allohim, sen yaratding bizni. Hammani ruhi shetda javob berdi. Qiziq joyi. Allohu tabarak va taolo arvohlarni, ruhlarni yaratganida guruh-guruh yaratgan ekan. Mu'minlar mu'minlar bilan yaralgan ekan. Kofirlar kofirlar bilan, munofiqlar munofiqlar bilan hammasi o'zini guruhi-guruhi. Endi hadisda aytilyapti. Bir-birisini tanigani ulfat bo'ladi. O'sha yaratilishda bitta guruhda, bitta gruppada yaralgan bo'lsa, dunyoda bir-biri bilan muomala qilar ekan. Qarab turing-da hayotni. Bir-biriga yaxshilik qilmagan, yaxshi ko'radi bir-birini. Qarang. Shuni jinim suyadi degan gaplar bor. U boshqa mavzu. Endi aytayaptilar, bir-birini tanigani ulfat bo'ladi. Bir-biri bilan chiqishmagani janjal. O'zi boshqa guruhda yaralgan bo'lsa, uni foydasi yo'q. Uni keltira olmaysiz bir-biriga. Boshqa-boshqa buni, asli boshqa buni. Qalay ruh bor ekanmi? Eng katta misolini eshting. Ruhning, arvohning mavjud ekanligiga eng katta misol insoniyatni tush ko'rishidir deb javob berib ketgan. Xo'sh, tushni qayerdan ko'ryapti inson? O'ylamagan joylariga boradi. Ko'rmagan joylarini kezadi. Bu degani, odamning ruhi, arvohi ichidan chiqib, o'sha muayyan joylarni sayr qilar ekan, kezar ekan, aylanar ekan. Dinimiz ana shu ruhni tarbiyasi haqida gap yuritadi. Ana shu ruhimizni tarbiyalash haqida, ana shu ruhiyatni sog'lomlashtirish haqida gap boradi. Qayerda bor bunaqa din? Qayerda o'qidingiz? Qaysi mazhab ko'rsatdi buni? Ey muhtaram azizlar, dinimiz odamni jismi, ruhoniy holati har ikkisini barobar tarbiyasiga targ'ib etadi. Ruhimiz ko ozuqalanishi Allohning yodidandir, Allohning zikridandir. Kalomi majidida A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Ay o qalblar, Alloh zikri bilan orom olmaydilarmi? Ay o qalblar, Allohning zikridan taskin olmaydilarmi? Qalblar deganda ruhlar deb tarjima qilgan. Zikr etganda odamning ruhi sog'lomlashar ekan, odamning ruhi baquvvatlanishar ekan. Zikr etganda odamning ruhi tin olar ekan. Xo'p, badanchi, badan. Bugungi suhbat badan haqida, jism haqida. Ko'pchiligimiz dinimizda asosan mana shu jihatga ahamiyat qaratilgan deb o'ylab, hayotning jismoniy va moddiy tomoniga e'tiborsizlik qilamiz. O'ylaydiki, bu ruhiy tarbiyadan iborat deydi din. Yo'q, bunaqa emas. O dinimizin bir kısmıdır.
cismanen terbiyeye hem itibar verilgen. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet etediler. El müminul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mümini da'ifi. Küçlük mümin kişi Allah nezdide küçsüz müminden yaşırak ve seviklik rakdır. Rabbimiz küçlük müminini yaş görerekken Rabbimiz kuvvetlik, küçlük müminlerini yaş görerekken zayıf müminlerden Rabbimizi huzur eden küçlük müminler seviklik rak iken Hazreti Timur aytadılar. Her iş dua bilen bitse idi, zikir bilen bitse idi. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kollarına kural almazdılar degen. Hakikaten Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kıp koysalar, istiğfar etip koysalar bitip keter ediku. Hazreti Cenab-ı Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahsan katneşgeller uruşlarda. Şahsan savut kiygeller bu hakkında malumatlar var. Neçük unaka? Uşbu hadisi şerifteki kuç kuvvetini İmam en-Nevavi ve ayrım ulamalar takvadaki, ibadetteki kuç kudret degen bolsalar hem başka ulamalar cism vatanenin bekvat bolşi deyip şerleşken. Hani bazılar ruhani tamamını, ruhi tamamını torzda gap ketyapti desa, köp ulamalar aytib ki, yok bette cism hakkıda gap boradı. Cismini bekvat kılış, onu çırnıktırış hakkıda gap boradı. Müslümanlı kiyimleri, bedeni ve cayları daima azada ve pak bolişge şeriyetimiz buyurgen Kur'an-ı Kerim'de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وثيابك فطهر وثيابك فطهر وثيابك فطهر كيمينجزنا لباسينجزنا باكلن اي الله لين رسوله يا مؤمنين لباس لينجزنا باكلن يا وزي نماز بس لباس تاني ما جاب demek paklanışı vacip iken, farz iken. Ne megev, libas ne megev o. Paklanış gereği iken o. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerifleri de hadis-i şerifinin manasını okup varamız vakt itibarına göre katta mavzu bu. İlacı varca mavzunu yarışka hareket kılalımız. Elbette Allah tebarek ve teala pakdır, paklikini yaş göredi. Tazadır, tazalikini yaş göredi. Ali cenabdır, Ali cenablikini yaş göredi. Sahidir, sahavatını yaş göredi. Bas havlilerinizini taza tutun. Allah'ın, Allah'ın pakdır, paklikini yaş göredi. Allah tebarek ve teala tazadır, tazalikini yaş göredi. Allah-u Tebarek ve Teala Ali Cenab'dır. Ali Cenab'dır. Ali Cenab'lıkını yaş görer. Allah-u Tebarek ve Teala Sahidir. Sahilerini yaş görer. Bas havlı caylarınızını pak tutun. İyi. Ali Cenab'lık, paklık, sahilik, havlı cayda ne demek yap? Havlı... Braderler. Bu nerselerinin esası, menzili, havlıca yeken. Hadislerde. Tuvassi'uke beytuke. Ya ki başkaçı uslu bilen kelgen. Uyin seni sığdırsın. Uyin seni sığdırsın. Sığdırsın de birinci manası könlün tartıp. Hahlap, hahş bilen uyinge kırışını örgen. Kanaka olarken deseniz. Uyingiz pok bo'lsa, uyingiz toza bo'lsa, odamni xohishi bo'lar ekan, uyga borgisi kelar ekan. Uni aksi bo'lsa, odamni uyiga sig'mas ekan. Odam shunaqa narsada. Voy birodarlar, bu ruh Alloh taborak va taolodan yaratilgan, yaralgan narsa bu. Bu tozalikka intiladi.
Mo'minni qarasangiz, kofirni qarasangiz, hamma insoniyatni qarasangiz, tozalikni yoqlaydi. Tozalikka ovoz beradi. Tozalikni maqtaydi. Nima uchun? Uning ruhiga. Birodarlar, odamni uyi o'zini sig'dirishi uchun uyi pok bo'lsin, manzili pok bo'lsin. Shunda odam uyiga sig'a boshlar ekan. Endi tanqid tomoniga o'tmaymiz birodarlar. Tanqid tomoni degani oiladagi birinchi poklik nima bilan endi domla? Buni qanaqa poklanadi desa, birinchi hojatxonadan boshlanar ekan. Poklik hojatxonadan boshlanar ekan. Mo'min o'sha hojat qiladigan joylari bir, ikkinchisi ovqat yeydigan joylari, uchinchisi ibodat qiladigan joylari, to'rtinchisi uxlaydigan joylari, beshinchisi muomala qiladigan joylari. Mana shu 5 ta narsani pok tutishi vojib ekan. Qo'y traverting'ni, ey mo'min, har xil doska, poska, andom, mando. Haligi xalosiga kirsangiz ahvol chatoq. Va birodarlar, odamga bahoni o'sha joylar beradi, kim ekanligi, oilasi qanaqa o'zi buni. Sovchilik qilyapman, sovchilik sen to'g'ri, agar qo'lingdan kelsa tualetiga kir. Bilasan kimligini. Esinglarda bo'lsa, momolarimiz, buvilarimiz birinchi o'shnaqa joylarga kirib chiqishar ekan. Sovchilikka borishsa birodarlar, hozir u narsalarga e'tibor bermi? Yo'q, unga e'tibor berish kerak. Hazrat payg'ambarimiz uyingizni poklang debdilar-ku. Aytadilar. Mazkur va boshqa oya karima Alloh taborak va taolo oyatida a'udhu billahi minash shaytonir rajim va thiyabaka fatohir. Kiyimingizni pok eting, libosingizni pok eting. Mazkur va boshqa oyayi karima hamda hadis shariflardan ma'lum bo'ladiki, islom dini inson salomatligini eng birinchi omillardan bo'lgan poklikka juda katta e'tibor bergan. Nikoh paytidan boshlaydi. Mana incha qilib tindoq qo'yib olibdi. Qip qizilga bo'yab olibdi. Unda poklik nima qiladi? Nopoklik bilan boshlanyapti-ku hayot. Ol buni. Bundan olib tashlay buni. Bu poklikka kirmaydi tirnoq. Husnga kirmaydi. Sal qo'polrog'u aniq tashxis. Isqirtlikka kiradi u. Tirnoq hayvonni ish-ku, vahshiy. Masbu'at deydi. Hishnik. Yoraman degani. Ani o'tiribdan qora kasb ishim kiyib. To'g'ri libos tanlabsan juda motam. Juda. Mana uni qahvo. Olib tashlamaydimi buni? Nima gap bu? Poklik. Poklik odamni jismidan, a'zolaridan, hali yuqori aytilgandek, ovqat yemog'i, hojat ushatmog'i, bu ibodat qilmog'i, yotib turmog'i, muomala qilishligi. A birodarlar, bundan oldin o'zini jismini poklash kerak-ku. Shu o'rinda mazkur hadis sharifdan olinayotgan yana bir ibrat diqqatlaringizni qaratmoqchimiz, u ham bo'lsa islomda tevarak atrofni pokizaligida boshqalarga o'rnak bo'lishga chaqiriladi. Ana uydan, xonadondan tashqari atrofga ham mo'min musulmon e'tibor beradi. Birinchisi ko'chasi. De ko'chaga chiqdi, e'tibor beradi. Ko'chada yotgan ivirsiqqa, ko'chada yotgan bu har xil musurlar, bu narsalarga mo'min musulmon indamay ketmaydi. Tozalab o'tadi. Umuman mo'min musulmon bir restoranga boradimi, kafega boradimi, ovqatlanadigan joyga boradimi, bir joylarga bor, birodarlar, o'zimizdan keyin pokiza joyini tashlab chiqib ketishimiz kerak. Qoraga bu yerda apisant bor, o'zi yig'ib oladi. Xo'p, apisant bor, yig'ib oladi. Bizchi biz. Bu yerda qoraga o'tirdimi, mol o'tirdimi? Kim o'tirdi o'zi bu yerda? Hojatga kirsangiz, haloga kirsangiz, bilib qo'ying. Sizni kim ekanligingizni sizdan keyin kirgan odam aytadi. Kimligingizni bilmoqchi bo'lsangiz,
o'sha o'zingizdan keyin kirgan odamdan so'rang, kim ekanman? Birodarlar, mana unaqa qaraydi dinimizda. Bu da juda muhim narsa bu. Odam badanini poklashi, hovli joyini poklashi, atrofni pok tutishi. Afsuski. Afsuski, bugungi kunimizda biz bu masalada namuna bo'la olmayotgandekmiz. Juda insofli yozilibdi-da shu joyi. Afsuski, bugungi kunimizda biz bu masalada namuna bo'la olmayotgandekmiz. Ota-bova arqa qarab supurishdan ham qaytarar edi. Nafaqat arqa tashashdi. O'sha tomonga qarab supurma derdi. Hatto shunaqa gaplarni eshitganmiz, iymon bilan tenglashtirib yuborgan. Arqa supurganda iymoni yo'q, shunga o'xshagan gaplarni gapirib yuborgan. Jiddiy gaplar bular. Bizning dinimizda targ'ib qilingan poklik, tozalik, ozodalik, gigiyena, gigiyena va boshqa jihatlarga boshqalar bizni chaqirayotgandek ko'rinadi. Ey afsus. Kun o'tib, zamon etib o'tib, endi mo'min musulmonga poklikni boshqalar o'rgatadigan bo'pti. Uyat bu. Bu uyat bu. Musulmonga tozalikni o'rgatadimi? Musulmonning o'zi toza yo'q. Ming afsus, shu holatlarga yetibmiz. Men hozir masjid ishlarini aytolmayman, nima bo'lganlarini. Undan uyalaman gapirishda. Xudo tabarak va taolodan uzr so'rayman. Va xalqqa aytamanki, jon mo'minlar, ahlat tashamaylik ariqqa. Ko'chaga ahlat tashamaylik. Biz mo'minlarmiz, musulmonlarmiz. U bizni dinimizga to'g'ri kelmaydi. Kelajak avlodni har tomonlama barkamol va sog'lom qilib tarbiyalashning asosiy omillaridan biri bu to'g'ri ovqatlanishdir. Ana jiddiy gap bu ham. G'arb tibbiyoti namoyondalarini e'tiroflariga ko'ra insoniyat Muhammad sallallohu alayhi vasallamni quyidagi birgina o'g'itlarga amal qilib yashagandagina dunyoda mavjud kasallarning aksariyatiga ehtiyoj kasalxonalarning aksariyatiga ehtiyoj qolmagan bo'lar edi. O'sha hadisning ma'nosini o'qiyman. Hazrat Imom At-Tirmiziy rivoyatlari ekan. Odam bolasiga to'ldirish uchun qornidan ko'ra yomon idish yo'q. Ana Hazrat janobni gaplari. Odam bolasiga qornidan ham ko'ra to'ldirishdan yomonroq idish yo'q. Aqlingni to'ldir. Cho'ntagingni to'ldir. Yaxshilikka to'ldir, ammo qorningni to'ldirma, qorningni. Yomon narsa to'ldirayotgan bo'lar ekan inson. Ketida. Insonga qaddini ko'taradigan luqmalar kifoya. Qaddini ko'taradigan luqmalar kifoya. Hech qachon insonga ozuqa quvvat bera olmaydi. Bu xato fikrdir. Mana ovqatni yegin quvvatlik desa xatodir. Bilmadim bu fikrni qayerdan oldi. Bunaqa bir noaniq ma'lumotga qanaqa ega bo'lib qoldi, har qalda o'ylayaptiki va aytayapti, tavsiya qilyaptiki, insoniyat bir-biriga qazi qarta yesang quvvating zo'r bo'ladi deb o'rgatyapti. Sal ahmoqroqlari ana lampichka yegin deydi, lampichka. Yaxshi bo'lasan. Birodarlar, dinimizda, e'tiqodimizda ovqat insonga quvvat bera olmaydi. Bu bir. Bismillahirrohmanirrohim. La havla va la quvvata illa billah. Bo'ldi shu. Har qanday bunaqangi e'tiroz, har qanaqa bunaqa fikr, har qanaqa bunaqa taklif yoki bunaqa narsalarga mana shu so'z javob bo'ladi. Bu qazi qarta yesang, haridagi narsalarni yesang kuchli bo'lasan. La havla va la quvvata illa billahil aliyil azim. Abu Hamid G'azoliy sharh etadilar. Odamga go'shtlik, yog'lik, yana noyob hayvonotni
go'shti yoki uni yog'i yoki muayyan a'zolari quvvat bermaydi. Agar shu fikr to'g'ri bo'lsa edi, fil yuralmas edi degan xulosani yozib ketganlar. Birorta fil qaziqarta yegan emas. Ko'rdinglarmi? Bildi qazi yeganini. Lampochka qidirib yurganini ko'rdinglarmi? 5 tonnalik, 4 tonnalik hayvon, jonivor lorsinlab yugurib yuribdi-ku. O't olan yer ekan. O't olan yer ekan. Voy birodar, sizning fikringiz to'g'ri bo'lsa, fil so'layib yotib qolish kerak edi. Sovuq oshib. Yo'q, yuribdi. Bunaqa xato gaplarni gapirmang. Mumkin emas. Odamga ovqat quvvat bera olmaydi. Janobimizning fikriga qaytamiz. Odam bolasiga to'ldirish uchun qornidan ko'ra yomon idish yo'q ketida. Insonga qaddini ko'taradigan luqmalar kifoya, shu yetadi. Agar iloji bo'lmasa, qornining 3dan 1ini taomga, 3dan 1ini ichimlikka va 3dan 1ini nafasi uchundir. Ana qoida. Demak, 3dan 1 3ga bo'linarmish oshqozon. Birinchisi ovqat uchun, ikkinchisi suyuqlik uchun, suv uchun, uchinchisi mana nafas uchun ekan. Mana shu tarzda. Bu hozir shunaqa demak sohalar chiqqan. Odam zotni ovqatlanish odobini, me'yorini biluvchi insonlar, mutaxassislar chiqqan birodarlar. Haligi yoshligimizda ko'rardik. Novoslar, mollar so'yilsa ichidan mixlar chiqardi. Molda bu yevoradi hammasini. Jonivor mol o'zini me'yorini bilmas ekan. Bitta molda sigirda bor ekan. Shu buqalarda, novoslarda bor ekan. Qo'yda ham unaqa emas. Ey birodarlar, mol novoslardan o'tib ketdi insoniyat. Hech narsa bilmayapti u ham. Cha qoziq yemayapti, bir buyog'ini yevoryapti. Qon bosimim bor, andoq bor, mana qaziqarta yeb o'tiribdi. Birodarlar, bu xato. Ushbu hadis sharifda aytilgani kabi, kam ovqatlanish va tez-tez nafl ro'zalar tutish orqali badanga rohat berishning inson salomatligiga foydasi bugungi kunimizda kelib barchaga ma'lum bo'lib ulgurgani ayni haqiqatdir. Buni orqasida katta-katta olimlar paydo bo'ldi. Professorlar, akademiklar paydo bo'ldi. Yapon olimi bu to'g'risida ilmiy ish qildi va mukofotlar oldi. To'g'ri ovqatlanish inson uchun zarur ekanligi va uni me'yorlari haqida. Ushbu hadis sharifda aytilgani kabi kam ovqatlanish va tez-tez nafl ro'zalar tutish orqali badanga rohat berishning inson salomatligiga foydasi bugungi kunimizga kelib barchaga ma'lum bo'lib ulgurgani ayni haqiqatdir. Ushbu haqiqatni tasdiqlovchi oyai kerimada esa Allohi taborak va taolo marhamat etadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Yinglar va ichinglar. Yinglar bandalar va ichinglar bandalar. Wa la tusrifu, isrof etmanglar. Ne tercümesi, manası. Yeb içinler ve lekin israf etmenler. İsraf kılıç bu meyyardan artıca yiştir. Hani indi geldi oranı, hani indi eytemiz. Allah razı olsun halkımızdan, biz koru yürgen işler. Şu hayatta kündelik, hayatta kuzet yetkililerimiz. Ulamanı hürmet kıladılar, uluğ tutadılar, ilaha uluğ olsunlar, hürmet görsünler. Lekin shaxsan biz va biz qatorimizdagi imom domlalar bu tadbirlarda qatnashganlari munosabati bilan qaytga borsa oldiga ovqat qo'yilganligi munosabati bilan yonimizda o'tirgan ulug'lar, yaxshilar, otaxonlar shu hurmatidan albatta shunaqa hurmatidan deb tushunamiz. Oling. Oling ta'sir. Ying. Ajavol. Buni hop bu hurmat va bu muhabbatni otini ruschada medvezhiy usluga deydi.
Bir voqea bo'lgan ekan. Qadim bir ovchi ayiqni bolasini boqib olibdi. Ayiqni bolasini boqib olib uni katta qildi. Odamlar nuhul nasihat qilishar ekan. Ey ovchi, bu vahşiy hayvon bu odam uyda boqadigan narsa emas, buni zarari ko'p. Desa yo'q, ovchi hech kimga gapiga kirmas ekan. Haliga ayiqi ham unga juda mehribon ekan, juda ikkovi opoq chapoq ekan. Odamlar qariyalarni gapini hech ham eshitmasdan ullas bir kuni haliga ovchi bir soya salqinni tagida dam olayotsa ayiqi tepasida qo'riqchi o'lib o'tiribdi. Pashsha kelib qo'nibdi ovchini miyasiga, peshonasiga. Haydasa ayiq ketmabdi. Yana ayiq haydasa ketmabdi. Hafsanimi meni hojammi boshiga qo'nadigan san pashshani deb katta xarsanga olib pashaqlagan ekan pashshani. Xo'jayin ham ketgan ekan. Ana shu hojibolarimizni qilayotgan xizmat shunaqa bo'ladi. Ey qoraga, bu novvos bo'lib ketibsiz-u, yemang bo'ldi. Yemang qorbo. Siz bizga keraksiz. Biz hazillashayotganimiz yo'q birodarlar. Bir marta oling deydi, marhamat deydi. Uch marta aytadi, uni to'rt marta aytmaydi. Uni besh marta aytmaydi. Oling, oling deyavermaydi. Birodarlar, bu xato fikr bu. Noto'g'ri fikr bu. Ayniqsa hozir tanovvul bo'lgan edi, hozir ovqatlangan edik desa, haligi eshitayotgan zotlar, ovqatlanmadingiz, osh bo'lsin, mayli o'zingizga qarang. Ovqatlangan nidim desak, ovqatga yo'l beradi. Kim aytdi senga buni yo'l beradi? Kim aytdi? O'lib ketgan buvang aytdimi? Kim aytdi buni ovqatga yo'l beradi deb? Birodarlar, aqlli odam biladi. Bir idishga muayyan narsa sig'adi. Idish haqida gap ketyapti. Ha, chelakdan oling misolni. 10 litr bo'lsa 10 litr suv sig'adi masalan. Lekin 11-chi litr oqib ketadi. Suv isrof bo'ladi. U kerakmas 11 litr suv quyib. Odam ham xuddi shunga qiyos. Keragi yo'q, qorni to'qmi? Isrof ekan u. Harom ekan u. Endi bu yerda sal yengilroq yozgan, buni chuqurroqdagi gaplarni eshiting hadislarda. Dunyodagi eng ovqatlarning yomoni, dunyodagi eng ovqatlarning yomoni to'q qoringa yeyilgan ovqatdir dedilar. Nechun to'ng'iz go'shti demadilar? Nechun harom xarish demadilar? Dunyodagi eng ovqatlarni yomoni to'q qoringa yilgan ovqatdir dedilar. Ana shundan azob chekaman. Qorbo, nimadan kasalsiz? Mana shunaqa hojibolardan kasalman. Shunaqa insoniyatdan kasalman. Oling, oling. Tasavvur qiling, 2 marta, 3 marta bir ehsonga borsa, borgan joyida yeyorsa nima bo'ladi? U yana yillar mobaynida davom etsa, uning uchun odam temir bo'lsa erib ketadi-ku. Oshqozon, asab tizimi, butun toshmalar, mana shular hammasi noto'g'ri ovqatlanishda. Azizlar, sog'lom turmush tarzini ajralmas tomonlardan biri bu jismoniy faollikdir. Boshqacha aytganda, tanini chiniqtiradigan jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishdir. Islom dinida bu ishga ham alohida e'tibor qaratilgandir. Suyuklik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada ummatlariga ta'lim berishlari bilan birga o'zlari ularga o'rnak bo'lganlar. Imom Muslim, Imom Ahmad bin Hanbal rahmatullohi alayhim olar keltirgan hadislarda Salama ibn al-Akwa radhiyallohu anhu aytadilar: biz yo'lda yurib borar edik. Ansoriylardan musobaqada hech yengilmagan bir kishi Madinagacha musobaqalovchi
musobaqalashuvchi bormi? Qani kim musobaqa qila oladi dedi. Hurmatli kishini hurmat, hurmat, sharaflini sharafini rioya qilmaysanmi dedim. Faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey Allohning rasuli, ota-onam sizga fido bo'lsin, qo'yib bering, shu odam bilan musobaqalashay dedim. Xohishingiz bo'lsa mayli dedilar. U zot Madinaga undan ilgari bordim. Ya'ni sahobiylar bir-birlari bilan kim birinchi yetib borish, kim birinchi o'zib ketish to'g'risida musobaqalarini Hazreti Peygamberimiz janobimizga aytganlarda janobimiz tasdiqlagan ekanlar. Shundan oldin yetib boray ya Rasululloh. Agar xohishing bo'lsa borgin. Musobaqaga qo'yib berdilar. Musobaqada qatnashdilar. Ketida o'sha joyini o'qiymiz, shu bilan vaqtimiz yaqinlab qoladi. Ushbu rivoyatdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalari ichida doimiy sport musobaqalari bilan bo'lib turganini bilib olamiz. Sport musobaqalari bo'lib turganini bilib olamiz. Imomi Abu Dovud rivoyat qilgan hadis shariflarida quyidagi hikoya keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Bathoda edilar. U zotning huzurlariga Rukona ibn Yazid, bu yerda Rukona deb yozdilar. Rakoda deb ham yozgan, dot bilan Rakoda. Ja mashhur voqea bu. Rukona ibn Yazid qo'y echkilarni haydab keladi va ey Muhammad, demak bu odam hali iymon kelmagan bu odam. Batho degani bu Makkadagi Makka yonidagi bir joy, makon. Batxoda bo'layotgan holat. Payg'ambarimizni oldilariga Rukona ibn Yazid qo'y echkilarni haydab keladi. U juda pahlavon odam edi. Buni kuragi yerga tegmagan ekan. Rukona desa arablar qarsak chovarishar ekan. Bu nihoyatda bir arablarni shunaqa bir shoni shavkati ekan bu odam. Ey Muhammad, men bilan kurashga tushasizmi? Deb qoldi. Mana. Chishqonni o'lgisi kelsa mushuk bilan o'ynashadi deydi. Payg'ambarimizga shunaqa debdi bu. Ketini eshitdik. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kurashga tushdilar va uni yiqitdilar. Keyin esa ey Muhammad, men bilan kurashga tushasizmi dedilar. Payg'ambarimiz, savringa nima qo'yasan dedilar. Qarang. Qiziq joylari. Qo'ylarimdan birini dedi. Mart ekan u ham. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kurashga tushdilar, uni yiqitdilar. Sharhida aytganki, xuddi sher quyonni qanaqa o'ynasa shunaqa o'ynab tashadilar degan. Bechora Rukoda ibn Yazid o'zlarini keyincha aytgan gaplarida men payg'ambar o'shanda qanaqa kurashgansiz payg'ambarimiz bilan deb keyinchalik bu odamga savollar bo'lgan. U odam javob berarmish. Ey birodarlar, birinchi johiliyatda hali iymonga kelmagan edim. Gapirib beryaptilar. Rasululloh bilan kurashganimni aytib beraymi? Aytib bering. Hazrat payg'ambar bilan kurashmaganman. Aslida sher quyonni qanaqa o'ynasa shunaqa o'ynab tashagan, men kurashmaganman deb javob bergan ekan. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u bilan yana kurashga tushdilar va uni yana yiqitdilar. Ikkinchi marta yiqildi. Bay. Bu unaqangi sovringa, g'alabaga o'rgangan odam uchuncha bu og'ir bo'ladi bu. Yulduzlik dardi bu. Keyin esa qo'yni oldilar, e'tibor bering. Rukona yana. Qayta tushasizmi? Yiqilgan kurashga to'ymayapti. Bu hol bir necha marotaba takrorlandi oxiri. Ey Muhammad, hali Rasululloh demaydi, hali iymon kelmagan u paytda bu zot. Allohga qasamki, hech kim yelkamni yerga tekkizmagan edi. Meni siz yiqitmadingiz, meni sizni Robbingiz yiqitdi deb iymon keltirgan ekan. Hazrat payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam
olgan qo'ylarni qaytib berdilar. Lekin shundan joiz bo'lib qoldi. Musobaqaga agar bir tomonlama sovrin tikilsa, olish joiz bo'ldi. Masalan, kurashmoqmi, suzmoqmi, kamon otmoqmi, bu yugurmoqmi va hokazo sport o'yinlarida bir tomon aytsa, agar shuni yutib chiqsa, shu yutib chiqqanga ot, qo'y, echki, buqa, toy, shunaqa narsalarni sovrin qilib qo'ysa, olib o'shani yutib olishlik joizdir, haloldir. Bir tomonlama bo'lsa. Bir tomonlama bo'lsa. Ikki tomonlamaschi. Mana shu sovrinni qo'ydim. Kim agarda yutib kelsa shu sovrinni beraman. Yutqizsa u beradi deb qasa u harom. Yoki uchinchi shaxs qo'ysa joiz. Uchinchi shaxs musobaqalashayotganlar alohidagi uchinchisi aytibdi. Marraga qaysi biri yetib kelsa mana shu narsani beraman. Shu ham joiz. Birodarlar, bu o'rinda xulosa qilishga to'g'ri keladi, vaqtimiz yaqinlashyapti. Xulosamiz shuki, dinimizda eng asosiy poklikdir. Poklikni badallarimizdan, kiyimlarimizdan, hovli joylarimizdan, yotari turarimizdan, hojatlarimiz, tahoratlarimizdan, yana muomalat qiladigan yerlarimizdan boshlaylik ekan. Undan tashqari, tashqamiz, tashqi, ko'cha tomonlarimiz, atrof javonlarimiz, masjidlarimiz, mahallalarimiz, ana unga e'tibor beraylik. Endi bir yaxshi taklif bo'lib qolgan, shuni hali kechroq hayot yig'ilish bor, o'shanda o'rtaga qo'ymoqchi bo'lib turdik. Birodarlar, o'zi umuman haftada bir kunni qilib qo'ysak, tashkil qilib qo'ysak, hamma kelsa-yu, gap shundaki, Allohni baytini tozalamoq hammaga vojib edi. Mayli kelgan keldi, kelmagan kelmadi. Kelganga rahmat, kelmaganga ham rahmat. Shuning uchun hali bir hayat a'zolari bilan bu haqida fikrlashib olamiz. Iloji bo'lsa haftani bir kunida mo'min musulmon o'zini ixtiyori bilan kelib, mana shu masjidlarimiz, mozorlarimiz, ko'chalarimizni bir hasharni muntazam yo'lga qo'yamiz inshaalloh. Haftani bir kunida ar birodarlar tozalash ishlari bilan shug'ullanaylik. U choyxonaga kirib nuqul qo'y go'shtdan, qo'yoqdan osh yeb. Ana qozon kavob. Birodarlar, bir mehnat ham qilaylik, to'planishib hatmi ovqat yegandan ko'ra to'planishib mehnat ham qilaylik, tozalaylik. Xuddi shu masalan inshaalloh shu bugun qo'yamiz hayot a'zolarini oldiga. Yana shuni xulosa qilamizki, sport, badan tarbiya, musobaqalar, mana shu narsalarga o'zimiz keyin farzandlarimizni jalb qilaylik ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin, rush bergin, hidoyat bergin. Bu va bu kabi masalalarni ko'plab aytib turamiz. Domla, ba'zilar kulyapti Allohning baytida gaplaringizdan degan o'rinlik savollar tug'iladi, to'g'ri. Allohni baytida bir narsani kuldirishni gapirmaymiz. Lekin kulgilik chiqadi. O'zi aslida holatimiz shunaqa birodarlar. Bizning holatimizni tashqaridan ko'rgan odam ancha kuladi, uzoq kuladi. Va bizga tegishlik bo'lgan xulosani ham berib ketadi. Koreyadan katta tadbirkorlar keldi. Koreyadan katta tadbirkorlarni o'sha tarjimonlar yana mutasaddi tashkilotlarni hamrohliklarda olib yurib, bir choyxonamizga olib kirib, o'sha joyda bir o'zimizni ochishi shunga taqdim qilinadigan bo'ldi. Endi bizni ham domla qilib shularga duo bering deb chaqirib, xo'p. Bizga karisdir, boshqadir, bizga farqi nima, duo qilamiz axir. Borsak, haligi mehmon ovqatni olib kelsak, birdan ranglari g'alati bo'ldi. Ha, mehmon, g'alati bo'lyapsiz. Hali kelayotganimda qo'yni dumbasiga, piyozga bir narsalarni qovuryatuvdingiz. O'sha narsami bu dedi. Ha, o'sha. Uzr, men bunaqa xatarli narsa yeyolmayman dedi bechora. Voy, mehmon, biz buni urib tashaymiz biz buni. Siz yeyolmasangiz, bizni odamlar bir
Haqiqatan jismida, avlodida, ajdodida bunaqa baqvat ovqatni yemagan odamlar unaqa ovqatlarni yesa o'zidan o'zi ovqat oshqozon hazm qilolmas ekan. Bu tabobatdan bor ekan bu. Bu bizni xalqlar, bizni odamlar shunaqa kuchli ovqatlarga o'rgangan. Sabab u paytda mehnat bo'lgan. Mehnat zo'r bo'lgan, mashaqqat zo'r bo'lgan. Hozir mehnat qolgani yo'q, mashaqqat qolmadi. Shuning uchun bu ovqatlar zararga aylandi. Bu haqida o'ylab ko'ring. Bu jiddiy gaplar. Undan tashqari to'q qoringa ovqat yemaylik. Eng yomon ovqat to'q qoringa yilgan ovqatdir. Undan tashqari mehmonga taklif qiladigan bo'lsak 3tadan oshirmaylik taklifni. Yana bizni gapimiz unga o'tkirlik qilib, bizni gapimiz unga chuqurroq tegib to'q qorinni ustiga ovqat yeb qolsa gunohkor bo'ladi u. O'shani gunohiga biz sabab bo'lib qolmaylik. Va oxirgisi, muhtaram azizlar. Bu masalani hali ko'ndalang qo'yiladi hamma mahallalarda, hamma joylarda. Sport, tozalik, shunga o'xshagan narsalarni ommaviy, ko'pchilik bo'lib, jamoaviy inshaalloh bajarishni yo'lga qo'yamiz inshaalloh. Hamma qatnashsin bunda. Kattalar, yosh kattalar hammamizga duo berib o'tirsin. Barchamizga bir muxlis bo'lib, yoshlar shuni o'ynasin. Shunaqa ishlarni tashkil qilaylik. Bunaqa ishlar bo'lmasa qiynalib qolamiz. Alloh gunohlarimizni kechirgin. Hidoyatinga boshlagin. Ruhoniyatlarimiz, jismlarimizni Alloh poklamoqligini, uni quvvatli qilmoqligini. Allohim bu quvvat va bu poklikni pok yaxshi yo'llarga sarf qilmoqligini barchamizga nasib aylagin. Hali bu mavzularga yana inshaalloh qaytajakmiz.